assalomu alaykum assalomu alaykum aziz aka ukalar aziz opa singillar musofirda yurgan barcha musofir do'stlarim meni kuzatib borayotgan aziz obunachilarim aziz aka ukalar aziz opa singillar e, bugungi videom e, hammani xabari e, bo'lsa kerak mana shu youtube tarmog'ida e, bir otaxon e, ko'pchilik otaxonni gapirgan gaplarini o'sha domilalarni haqorat qilib chiqdi domilalarni noto'g'ri gapirib chiqdi e, deb yozib chiqishibdi ko'pchilik kommentariyasini o'qiyapman noto'g'ri fikr bildirgan e, ya'ni ular otaxonni ko'zga ko'ringan domlalarni gapirdi deb o'ylashgan men menimcha unday bo'lmasa kerak chunki domlalarimizdan salohiddin domilla mana bu shukurulla e, domila ko'p eshitaman men ma'ruzalarini judayam ta'sirli imkon qadar o'sha oldin o'sha yomon bir qandaydir fe'llar yomon bir odatlar bo'layotgan bo'lsa shularni ma'ruzalarini o'qib eshitib qanchalik insonni o'sha yomon anolari fikrlari qanday yomon darajaga olib kelishlarini eshitib ko'p yomon odatlarni sekin sekin endi o'zimdan qiyos qilasiz oladigan bo'lsam tashlaganmiz narsa qilganmiz shuning uchun men nima demoqchiman hozir mana shu otaxonni videolarini qo'yib ko'rsataman men bu otaxonni videolarini qo'yib men domlalarni yomon demoqchi emasman yoki e men chunki o'zim eshitaman domlalardan o'zim o'zimga kerakli xulosani chiqarib olaman men bu gapim bilan domlalarni yomon yoki o'zimizni domlalarimiz yomon yo'lga boshqaryapti demayman lekin bu otaxonni gaplariga ham e qaysidir ma'noga haqiqat bor chunki sabab o'sha qaysidir bitta videolari aytgan hozir menimcha o'sha videoni qo'yaman e, aroq ichilmasin aroq harom deysizlaryu nimaga aroq zavodni yopmaysizlar kulib diskotekalarga borish yomon deysizlar qizlarni buzyapti deysizlaryu nimaga o'shani boshlig'ini tutib olib jazolab yoki o'sha boshlig'ini topib o'sha diskoteka barlarni yopmaysizlar deyapti bu gaplari judayam to'g'ri aroq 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 haqidan qaytaramiz deymizu lekin aroq do'konlarini aroq ishlab chiqaradigan e, zavodlarni yopolmaymiz aroq shunchalik biz musulmon davlat ekanmiz biz shu musulmon xalqa yashatgan ekanmiz e, yaxshisi birinchi videoni ko'raylik aziz do'stlar keyin bu narsa to'g'risida men o'zimni fikrimni bildiraman hozir men videoni qo'yib ko'rsataman sizlarga aziz do'stlar ilmi bormi yo'qmi ko'dar endi domlani tanqid qilmay desam mana qur'onni men ana shu ikki yuz martaga yaqin xatm qilganmanda muhammad sodiq muhammad yusufni iloini ham bir o'n o'n besh marta o'qib chiqqanman o'sha yerda muhammad sodiq muhammad yusuf alloh rahmatiga olgan bo'lsin menga hamma yoqni tushuntirib qo'ydida men ana shunga birorta <laughs> domla gapirayotganda bir yerda qiyshayib ketsa уже ko'radigan bo'lib qoldim nimaga men uni qayta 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 o'qib urib nima bo'ldi bir odam to'qchilik mahalida ochdan o'lib qolgan ekan nimaga desangiz u haligi ovqatdai mikroblarni ko'radigan bo'lib qolgan ekanda an shuni ovqatni yeyolmay qolibdi haligi mikroblar borih ochdan o'lib qolibdi men ham ana shu nimalarni domlalarni mikroblarini shu oxirigacha ko'rib turamanda chidamasdan urushib ketaman i meni masjidlardan necha marta haydab chiqishgan sababi domla kazzob u nima o'tirgan qavm omiyomi men unga qur'on hadisdan isbotlab bersam e bu o'zbekchasini o'qib olgan deydi haligilar o sen alhamduillah to'g'ri aytding bu narsani tezroq o'nlamasak halok bo'lamiz dindan dinni yo'qotamiz bunga hujjat qur'onda berilgan hujjat oyatlar yahudiylar deydi endi men hozir endi uni men mana shu efirga chiqayotganda moni aytaman demaymanda o'zi keyin kelib qoladi agar aytaman deganimda tayyorlanib olardim ana shunda hozir aytadik qaysi oyatda qaysi sura qaysi oyat oyatlaa lekin shunday oyat bor yahudiylar deydi buzilib ketdi deydi ular olimlari buzilib ketayotgan o, o palonchi sen to'g'ri yur derdi lekin ular qaytmasa ham birga ybirga tamomlanshardi birga o'tirdi olimlari boylik yig'ishga kirishib ketdi omiylari umuman o'qimay qo'ydi bu narsa ularda halokatga olib keldi deyi hozir xuddi biz ana shunday davrdamiz faqat biz musulmon ular yahudiy lekin qilayotgan ishimiz xuddi o'sha xuddi o'sha bo'lganda xuddi o'shalar borgan joyga borib qolmaylik bormay turib tezroq qaytaylik endi e, e, agar men men ham ilgari ham da'vat qilardimde o'zimni zo'r davatchi derdi o'zimnija pilovon derdi abdulloh buxoriy nimada turkiyada istanbulda ekan istanbulda emas haligi bir shahar haligi antaliya emasana shunga o'xshagan bir shaharda esimdan chiqibqldi shuni ko'rganim ziyorat qilib bordim uni oldida bir o'n kun mehmon bo'lib yotdim borgan kuni abdulloh buxoriy bilan teppa teng gaplashdim o'rtog'imdek ertasiga sal e, e, bir narsani gapirganda o'ylanib gapiradigan bo'lib qoldim uch to'rt kundan keyin o'tuvdi abdulla buxoriy mendan bir narsani so'ramasa gapirmaydigan bo'lib qoldi sababi meni gaplarim haligi nima deydi uni bunchalik past nimaga o'xshatib bo'lmaydida haligi kasha deydimi nima bir tog'dan bir bog'dan shunaqa bo'lar ekan haligi odam bilan har gapimni biror marta manabu gapingiz to'g'ri demayati qarang o'g'limni ana shunda o'zi haligi kuchingni qanaqaligini bilsang polvon bilan mushlashib turar ekanda ana shunda o'zingni zaifligingni bilib qolasan ekan ana shuni singari shunaqa imonli e'tiqodli domla bilan gaplashsang o'zingni narxingni bilib olasan ekanda olloh menga bitta rahmat bergan men qaysi domlani orqasidan namoz o'qigan bo'lsam ular hammasi solihlar bo'lgan men ko'p mahal abduvali qorni orqasidan namoz o'qiganman uni ma'ruzalarini eshitganman obid qorini orqasidan juda ko'p maal namoz o'qiganman uni ma'ruzalarini eshitganman rofi qorini hatto mana nasib qilib abdulloh buxoriyni orqasidan ham o'n kun namoz o'qib o'n kun men endi maqtanmayu lekin shunaqa toza buloqdan suv ichganman allaqanday allachilar hukumatni maqtab turadiganlarni orqasidan namoz o'qimadim ularni ma'ruzasini eshitmadim ollohga ming adad shukur beadad shukur beadad shukur meni ilmim ozmi yo'qmi lekin mendagi ilm ana shu shaxtlardan soliqlardan olingan u kichkina bo'lsa ham ana shulardan olingan ilmda men ham anshularga o'xshab shax olsade lek bu shaxtlik haligi bozordagi narsa emas ekanda puling bo'lsa sotib oladigan shaxtlikni xohlagan oladigan bo'lsa holid ibn hatto ollohni qilichi ollohga shuncha xizmat qilgan shu odamga ham shu shaxtlik nasib qiladi hozir <laughs> mada turmaga tushib qolaman deb qo'rqa ayaida o qo'rqma <laughs> seni qomamaydi hokimmat sen turishingni yo'q haligi qaltirab turibsan gaplashib o'tirib mana bomba tashlayapti ertaga juma kelinglar chiqib miting qilib noroziligimizni bildirib qo'yaylik dedim dedi men aytdim xullas mana aziz do'stlar <laughs> bu kishini o'sha videolarini shulara bo'lgan qo'ygan narsalarini ko'rdik manga bu kishini aytib o'tganlarini ko'rdik menimcha bu kishini qaysidir gaplaria balkim e, ozgina darajaa o'sha balkim bu kishi ham o'sha qur'onni o'qidim deyaptilar qur'onni o'qisalar qandaydir e, daraja men ko'p e, videolarini o'qib chiqdim ko'pgina e, ko'rib chiqdim eshitdim domlalarni tanqid qilganlar to'g'risi e, domlalarni ko'pchilikni tanqid qilgan menimcha bu biz eshitadigan biz ko'radigan domlalarni deb o'ylamayman o'sha shunday domilalar ham borki endi bizni o'zimizni domilalar emas mana bu shu internet tarmoqlari orqali ko'rib bizga yaxshi ma'lumotlarni yaxshi ma'ruzalarni aytib yaxshi tomonga boshqarayotgan domilalar emas boshqa domilalar bo'lishi mumkin chunki besh qo'l barobar emas chunki odamlarni ichi qanchalik yomon odam bo'lsa yomon odam bo'lsa domlalarni ichiga ham balkim bo'lishi mumkin o'zini manfaati uchun dindan foydalanadigan o'zini manfaati uchun bir ish qiladiganlar bo'lishi mumkin balkim o'shalarni ko'rib otaxon chidaolmayotgandir lekin men bitta narsa yomon narsa mana shu men shukurulla domlani juda ham hurmat qilaman ko'p eshitaman shukurulla shukurulla domilla men ko'p e'tibor beraman birorta internetdan shu domilla haqiga qandaydir gap bo'lsa yoki bo'lmasa biror narsa bo'lib qolsa men bu kishiga ko'proq ko'p bu kishini eshitishimga sabab u kishi o'zlari u odamni ko'p g'iybat qilmadilar e deydilar biz haqimizga gapirib qo'yibdilar bitta to'g'ri yo'lchani ko'rsatib yuboradilar indamay ketadilar gapirishga arzimaydi deb qo'yadilar o'zlari o'sha narsani teng ko'rmaydi chunki u kishi o'sha o'qigan g'iybat qilib birovni gapirib birovni ketini kovlab unaqa narsani ko'rmadi bu kishi hozir mana bu otaxon bo'lsa hozir namoz o'qiganman qur'on o'qiganman deb hamma narsani aytyaptilaryu lekin domilalarni g'iybat qilib domlalarni gapiryaptilar shu narsa noto'g'ri lekin boshqa tomonlama boyagi aytganimday e, aroq e, ichadigan odamni e, yo'ldan qaytarishni işte, o'rniga aroqzavodni yopinglar diskoteka klublar boradi qizlarimiz yigitlarimiz buzilyapti deyishni o'rniga o'sha i̇şte diskoteka klublarni yopinglar degan fikrlariga men ham qo'shilaman men buni bu fikrimga menimcha shu domillalar ham shu shukurulla domillar ham qolgan domillar ham qo'shiladi chunki men qaysi domiladan aniq eslolmayman aniq eslolmaymanu lekin e, meni o'zimni ham chunki bu otaxonni ayrim gaplarini tasdiqlashimga e, sabab e, bir qaysidir domilla aniq esimda yo'q shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni e, tug'ilgan yillarini bo'lsa kerak adashmasam e, moshinani nomerini o'sha nombirga qo'yganman shu saqladi nimalardir deb ko'zim tushganday bo'luvdi shu narsaha shunday e, deb chiquvdilar keyin yana bir domilla chiqdida u narsa bo'lmagan narsa qanday qilib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tug'ilgan yillarini bir temirga bir temirga o'yib yozib olib u uni asraydi deb aytyapti bu to'g'ri kelmaydi deb gapirib chiqishdi yana keyin payg'ambarimizni shunchalik ismlarini tug'ilgan yillarini shunchalik bir past ko'rib o'shanday bir metallumga o'shanday bir temirga qo'yib qo'yishibdimi degan narsalarni ham eshitdik i̇şte, buni hammasini shu domillalardan eshitib i̇şte, ko'rib kelyapmiz shu sabab ıı, balkim qaysidir ma'noga domillalarni ham men o'zimcha o'ylashim bo'yicha qandaydir qaysilarinidir o'sha meni ilmim bor deb qa qariladir o'ttirib anava qilishyaptiyu lekin o'zlarini manfaatlari yo'liga balkim qilishayotgan bo'lishi mumkin yana ham bilmayman to'g'risi hech qanday domlalarni yomonlamoqchi niyatim yo'q yoki bir domlalarni yomonlamoqchi emasman menga qaraganga ularni baribir zehni bor menga qaraganga din tomonlama har xil nima deydi din tomonlama mendan ko'ra tushunchasi ko'proq shuning uchun ularni ham men qarshichilik qilolmayman va qarshi bo'lib borolmayman lekin mana bu har xil e, hadislarni narsalarni man e, ko'pchilik moshinada har xil gaplarni yozishib boryapti eskicha bilan e, ko'pchilik noto'g'ri narsalar qilyapti men ham shulaga ozgina qarshiman chunki любой odamni o'shanday bir ixlosi bormi o'sha narsasi bormi yuragida bo'lishi kerak yuragdan bo'lishi kerak o'shanda ayrim просто men bu insonni to'g'risi bu otaxonni davlat tomonidanmi qandaydir yoki bir o'sha buzg'unchilar tomonidan qo'yilgan yo'llangan odamdek ko'rdimda to'g'risi chunki nimaga deganga bu otaxonni gaplari so'zlari ko'pincha xalqni bir biriga urushtirish bo'lib qolyapti domilalarni eshitmay xalq bosh ko'tarsayu urush qilsa janjal qilsa shu ma'noga olib boryapti lekin ayrim fikrlari o'sha men boyagi aytganimdek aroqzavotni yopish o'sha diskoteka barlarni yopishni bu bu odam qaysidir jihatga qaysidir ma'noga to'g'ri aytganlar chunki aroqni deb ko'pchilik oilalar buzilib boryapti eri ichkilikka berilib qolib xotiniga kun bermay borib har kuni urush janjal qilib ajralishlar bo'lib janjallar e, bo'lib shunday e, narsalar ko'payib boryapti ko'pchilik ichkilikka berilib yomon ishlar qilib qo'yyapti ko'pchilik o'sha yomon ishini ketdan qamalib ketyapti yosh bolalari qolib ketyapti yolg'iz ona bo'lib xotinni qo'lida qolib ketyapti ko'plar beozor xotinni kelib urib ajralib xotiniga ozor berib ko'plar ichkilik tufayli bir kimnidir xotiniga gapirib qo'yyapti ichkilik xullas yomon narsaga olib kelyapti bu narsani menimcha musulmon davlatimiz musulmonmiz hammamiz bu narsani taqiqlab qo'ysa bu yaxshi bo'ladi menimcha chunki Iı, o, bu nima deydi -de. aroq sotib ayrim insonlarimiz o'zini manfaati yo'l ko'pchiliklarimiz ko'ryapsizlar har xil soxta aroqlar chiqib ulardan kasalliklar chiqib ham ancha odamlarimizga noto'g'ri yomonlik bo'lyapti bunday noto'g'ri narsa bo'lyapti keyin o'sha diskoteka klublarni ko'ryapmiz diskoteka klublarga ham yaxshi yaxshi ko'pgina qizlarimiz buzilib ketyapti sizlar aytishlaringiz mumkin bunga ota ona sababchi ota ona qarash e, kerak edi qiziga deb lekin bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerak hamma ota ona ham hozirgi sharoitga hozirgi e, muhitga e, man misol uchun ona ko'proq ishga boradi ishga ketadi lekin ota chet elga davlatga bo'lib qolsa qizni e, farzandni tarbiyasi qolib ketyapti ular o'shanday bir yomon qizlarga qo'shilib balkim ko'p qizlarimiz shundan yo'ldan chiqib ketyapti man oddiy ko'rsatuvlarga qarab borish qarab borsanglar mana kun hozir ko'rdim amirxon shousia er xotinlarni ko'rdim yigit ikkinchi farzandim mendan emas deyapti ayol kishi mendan farzandi shu kishidan farzandim deyapti lekin deng qildirgan payti farzand u yigitdan bo'lib chiqmayapti otasi shunday bosh egib turibdi shunday bosh egib turibdi mana amirxon shou loyihasiga kirib ko'rsanglar bu narsa yoritib berilgan ko'rilgan ko'rsatib berilgan shuning uchun men nima demoqchiman bu bir tarafdan shu otaxonni gapiga o'shanday bir o'sha tomonlama gapi o'shanday bir anavlarni um, diskoteka b klublarni kulüp, yopib bir o'shanaqa tomonlama chunki oddiy ayrim puli ko'p yigitlarimiz puli ko'p qizlarimiz o'sha yerga borib kayf kayfsafoga berilib buzilib ayrim do'stlarimiz faqat o'sha yeqdan chiqmay qolib fikri o'zgarib do'stlarini qandaydir ozgina bir qiynalgan e, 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 ozgin e, oilani E, bolasi bo'lsa o'sha do'stlarini kamsitib qo'yyapti e, besh so'm to'rt so'm pul topishib o'sha e, og'aynilarni o'zlari teng ko'rmayapti e, menimcha o'shanday narsalar ko'proq o'sha joylardan buzilib fikri o'shayqdan buzilib o'shanday narsalar o'shanday joydan boshlanadi deb o'ylayman bu meni shaxsiy fikrim buni izidan kimlardir e, foyda ko'ryapti e, o'sha u oddiy xalq bitta diskotekaga kulib ochib oddiy xalqni odami yoki bitta zot ochalmaydi baribir borib o'sha tepadagi o'tirganlar taqaladi hammasi o'sha tepadagi yuqori o'tirganlar hamma besh qo'lini og'ziga tiqib qaysidir zavod ochib tashlagan qaysidir narsa ochib tashlagan xuddiki mana oddiy o'zimizga jm kompaniya ochilganda raqobatchi yo'q biz o'sha moshinani olishga majburmiz o'zimizdan chiqqan mashin uh, sifat talabga javob bermaydi yana kundan kunga kundan kunga har xil qonun qoidalar chiqib boryapti hali bu narsa to'g'risiga ham yana video qilib ko'rsataman chunki bir ikkita qonun qoidalarini ko'rdim bir ikkitasi gapirib chiqqanini ko'rdim bu narsa to'g'risida hali o'zimni fikrimni bildirib texnika yo'l harakati qoidalari o'sha avariyalar to'g'risiga ham har o'zimni fikrimni videolarimga bildirganman buni hali video davomia hali qo'yib ko'rsataman aziz do'stlar buning uchun albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yshing aziz do'stlar poдписать bo'lmaganlar pодпisatsa bo'ling qiziq bo'lsa o'zlaringizni fikrlaringizni aziz do'stlar kommentariyaga qoldiringlar uh, kuzatib borayotgan do'stlarimga kuzatib borayotgan uh, aziz obunachilarimga men bitta narsani aytib qo'ymoqchimanki qaysidir videoni boshini ko'rishadida oxirigacha meni fikrimni bilmay turib e sen bunday sen unday deb haqoratli gaplar bilan ayrim payt kommentariya yozib qo'yishyapti oldin videoni oxirigacha ko'ring aziz do'stlar keyin o'sha narsa o'zingizni fikringizni bildiring bilmas turib men nima haqida gapirayotganimni bilmas turib o'zlaringizcha kommentariya haqoratli so'zlarni qoldirmanglar mengaki farqi yo'q mengaki baribir sizni aytganingiz bilan men o'shanday bo'lib qolmayman meni haqoratlaganingiz bilan yoki meni yomon gapirganingiz bilan alloh oldida hali hamma o'zi uchun o'zi javob beradi meni qabr tobutimga men siz tushmaysiz sizni tobutingizga men tushmayman aziz do'stlar shuning uchun har birimiz bir birimizni xafa qilishdan oldin bir birimizni gapirishdan oldin o'ylab qarab ko'rib <laughs> gapiraylik aziz do'stlar men kim yomon <laughs> gapirsa ham kim yaxshi gapirsa ham hech qanday yomon fikrim yomon niyatim yo'q kim meni yomonlagan bo'lsa ham yaxshilagan bo'lsa ham hammani omadini bersin yaxshi kuni ko'p bo'lsin oilasi oilasiga qut baraka bersin aziz do'stlar shu musofirdagi do'stlarimiz eson omon uylariga bola chaqasini boshiga yetib borish har birimizga nasib ro'za aylasin omon bo'ling aziz do'stlar